Ya assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Ko'rib turganingizdek, hali ham aksiyamiz davom etmoqda. Kimdaki mana shu to'rda turgan Gusenitsa apparatlaridan kelib, agroservis do'konidan xarid qiladigan bo'lsa, bitta mana shunaqa shurpa o'rni bir prostadagi base platni qo'shib beriladi. Hech qanaqa narxiga qo'shilmaydi akalar. Ko'rishinglar mumkin, ichida polnisi nabor-mabor. Mana unaqa nasadkalar bilan 100% berilib, prosta tak oldingi videolarda ko'rib kelgan bo'lsangiz ham, shuna Gusenitsani hozir 10-maygacha xarid qilasiz Gusenitsani. Ichiga bitta shurpa o'rnab bordi, prosta tak qo'yib olasiz, uyingizda mazza qilib ishlatib yurasiz. Xo'p. Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Agroservis do'konimizga yangi partiyadagi Gusenitsa apparatlarimiz keldi. Shu munosabati bilan bugun sizlarga bir qator tanishtirib, qo'ldan kelgancha obzorini qilib berib o'tketmoqchiman. Kimdaki mana shunaqa Gusenitsa apparatlarini oqtarib yurgan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib, bemalol agroservis do'konini xarid qilishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, mana shu Gusenitsamizni yerda ichida ishlayotgan videosini ham qo'yib beraman videoni oxirida. Xo'p. Bo'lmasa birinchi bo'lib sizlarga tanishtiradiganim, ko'pchilik so'raydigan ukam salarkaligi bormi, salarkaligi bormi deganlar uchun 180 motor, 9 ot kuchli salarishni Gusenitsalarimiz ham yetib keldi akalar. Bu ham o'sha yurishlari zavod noy orqali yurishi yarimtada torcha zavod bo'ladigan darajada shatta logrovkalarni qilib ishlatib tekshirib beramiz. Salarka baklari 3 litrli, soatiga yarim litrdan 600 grammgacha salarka rasxod qilib beradi. Salarkani ham iloji boricha salarkani tozasini quysalar, sizlarga juda ham zo'r ishlab beradi akalar. Xo'p, ko'pchilik sepini so'raydi, temirimi, plastmasdami deganlarga, sepi temirdan akalar, cho'y ham bo'ladi. Sepini eni 16-17 cm bo'ladi. Bu degani bir dona ekinni ichiga bemalol tushadi. Aytib o'tganimda videoni oxirigacha ko'rsangiz, kartoshkani ichini, pomidori, bolgar qalampirlar ichini chopib kultivatsiya qilayotgani bu o'sha videosini qo'yib beraman. Xo'p, skorsiga keladigan bo'lsak, skorsi oldiga ikkitadan skorsi bor akalar. Orqaga bitta zadnik hudlarigacha jihozlangan. Harakati cherez remi orqali motor harakat tushgandan keyin cherez remi orqali reduktorga harakat beradi va aylanib ishlab beradi. Xo'p, orqasidagi puliga universal. Xohlasalaring o'ngga, mana ko'rishinglar mumkin, xohlasalaring o'ng tomonga, xohlasalaring chap tomonga bemalol burilib plugimiz razmeriga o'zgarib ishlab beraveradi. Komplektda mana shu plugini beramiz, hamda mana bunaqa ochqarini beramiz. Narxi bunisiniki 850 dollar, albatta kelishtirilgan holatda. Kelishib, talashib narxini kelishasiz, hamda bo'lgandan keyin gaplashib bo'lganingizdan keyin mana shu shurpa o'rni prosada qo'shib beriladi. Xo'p. Undan keyingisi 9 ot kuchli salarkali radiatorligini so'raganlar uchun neobichniysi ko'pchiliklarning o'zimga videosini tashlab beryapsizlar. Ukam mana shundan bormi, Xitoyda ko'ryapman, o'zimizda ham bormi deganlar uchun akalar, eng kamyob modellari agroservis do'konida 100% bor. Yurishi o'zini ruchkalari bor, butun ruchka orqali harakat oladi. Yoqilg'i turish salarka, orqa tomonida radiator, suvini to'ldirib beradigan bo'lsa ham o'zini o'zi sovutib ishlab beradi. Buni ham sepi 16 cm bir dona agat ichiga tushadi. Keyin ko'pchilik ukam splenasi yo'qmi, skors kerak ekan, hech qanaqa splena bosilmaydi deganlarga mana splena sistemasini ham bitta ko'rsatib o'tay. Mana splena sistemasi mana shu. Hozir motordan chiqqan shkifga o'qqa buni moslab qo'yilgan. Bu hozir gaz berilganda mana shu tagidagi qorasi bu yashilni qisishini hisobda, kengayishini hisobiga buni aylantirib remingga harakat berib reduktorda aylantiradi. Xalos, to'yqotda bu ochilmaydi. Prosta aylanib turadi xolos. Gazni qo'shganingizda bu kengayib harakatni oladi. Xo'p. Skorsi albatta bu ham 2 ta, oldiga 2 ta, orqaga bitta zadnik hudlari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi mana bunaqa o'zini ochari orqadagi. Undan tashqari puligi bilan narxi 900 dollar, albatta kelishtirib beramiz. Kelishib bo'lganingizdan keyin har doimgidek o'zingizni bonusingizni olib ketasiz. Faqatgina 10-maygacha, 2024 yil 10-maygacha. Xo'p, undan keyingisi 9 ot kuchli Gusenitsa apparatimiz, ko'rishinglar mumkin, 177 motor, yoqilg'i turib benzin, eng xadavoy modeli, chunki ko'pchilik benzin so'raydi. Benzin xadavoy, zapchas savollama ham muammo yo'q, keyin zapchasi ham juda ham arzon bo'ladi. Xo'p, sepi bu ham xuddi shu 16 cm bir dona agatichga bemalol tushib chopib ishlab beradi. Xo'p, yurishi zavodnoy orqali yarimta torqida zavod oladi.
Xo'p, orqasida ko'rib turganingizlar chizil, bu chizil komplektda emas, lekin o'zimiz bu chizildan yasamoqdamiz. Bu chizilni ham hozir videoni oxirigacha ko'ryapsizlar. Hozir ishlayotganini ham qo'yamiz. Mana shu chizilni ishlayotgan holati va agar sizlarga ishlayotgan holati yoqsa, shuni katta partiyada o'zimiz yasab, bemalol sotuvga chiqaramiz, kelib xarid qilishingizlar mumkin. Hozir buni komplektida o'zini ko'rsatib o'tayotgandek ochari bor, puligi bor, narxi $750 albatta kami bor. Agroservis do'konlarida har safar kamini qilib kelishtirib beramiz. Kimga shunaqa gusinitsa apparatlari qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilinglar. Endi hozir shu gusinitsa apparatimizni va'da berganimda yerda ishlayotganda bitta ko'rasizda pulik qilayotgani, chizil qilayotgani, kartoshkani ichida agat olayotganini bitta ko'rasizlar. Aytib o'tganimda 3 tali chizilimizga ham bitta baho berasizlar, effekti zo'r bo'ladigan bo'lsa, mana shundan sizlarga yasab, ishlab, tekshirib beramiz. Kanalimizda bitta videosini ko'ramiz. Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Va nihoyat gusinitsa apparatimizni sinov jarayoniga olib keldik. Orqa tomoniga chizilini ulab, mana katta dalaga olib kelib, sizlarga sinab bermoqchimiz. Katta bog'ni ichiga olib kelib, kartoshkani chizil qilyapmiz akalar. Bir marta chizil qilingan, bundan oldin chizil qilib ketganmiz. Yana o'shani ustiga bir qator yuramizda. Keyin sirasi orqa tomoniga agatini ulab turib, sizlarga agat olish jarayonini ko'rsatib beramiz. Agar video qiziq bo'ladigan bo'lsa, beta like bosib, ukam qattiqroq yerda ham bir ko'raylik deb kommentda yozib ketsalaring, qattiqroq yerda ham borib sinab beramiz. Ketdi. Bu hozir bir sulo o'zi chizil qilib ketganmiz. Undan keyin ustiga bir qator kelib, yana bir qator yurib qo'yapti. Tezliklari akalar vashi zo'r akalar. Haydab ketayotgan odam umuman qiynalmaydi. Bir kunda o'sha va'da akalar 50-60 sotli joyda o'ynab kulib. Mana hozir mana shu yer o'zi, mana shu to'rtta qatorni o'zi ham 10-15 sotli yon verdi. Hozir 3-4 marta yuradi, tayyor bo'ladi akalar. Ko'ringlar, ketishlari juda ham zo'r. Mana chizil mezillari ketishlari vashi zo'r akalar. Ko'rishinglar mumkin. Ishlashlariga vasi gap bo'lishi mumkinmi? Xo'p, kimdaki mana mashinaga gusinitsa apparatlarini o'qtar yurgan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib, bemalol optim narxlarda xarid qilishinglar mumkin. Hozir nafaqat chizilini, undan tashqari bu yerda mana TV'da ko'rsataman, universal plugini ham olib keldik. Hozir sizlarga bu chizil qilib qo'yganmiz, mana bir qator chizil qilib chiqib ketgan buni. Hozir orqasiga agat ulaymiz endi mana aytdi. Xo'p, bo'zon ichidan chiqadigan mana universal plugi bor. Hozir universal plugini shunday qo'yib turib, endi yurib kelgan joyiga agatini olib ko'rsatamiz. Katta joyga olib kelganmiz. Hozir kartoshkaning ichini kovlayapti. Bu tomonida pomidori, bodring, bolgarlar bor. Shularni ichini ham agati tor joylarni ichida ham bir qator sizlarga ko'rsatamiz. Ko'ringlar mana. Tor joylarga ekilgan bolgarlar ko'rinayotgan bo'lsa kerak sizlarga, ko'rdinglar? Bu yerda ham bir qator hozir kultivatsiya qilishini ko'rsatamiz. Xo'p, video o'qiyotgan bo'lsa bitta like bosib qo'yamiz. Hozir pulugini qo'yamiz, endi pulug to'g'risini ham bir qator ko'rsatamiz. Akalar, endi orqa tomoniga universal pulugini qo'ydik. Universal pulugida endi agat ochishini ham bir qator ko'rasizlar. Bundan oldin mana chizil qilib ketgan joyimiz, endi buni sraz agatini olamiz akalar. Ketdi. Mana agat olishlari ko'rishinglar mumkin. Juda ham zo'r akalar. Mana agatlari. Agatlarchi ham vashi mo'shni. Bundan oldin bu agatni olib keldi, endi bunisini olyapmiz. Kartoshkani chirqanlar qanaqa zo'r ishlab beryapti. Mana yorug'idan ko'rsatamiz. Ishlashlari juda ham zo'r. Mana. Haydab ketayotgan akamizga umuman qiyinchilik tug'dirmayapti, akalar. Juda ham zo'r ketadi. Gusinitsa apparatimiz komplektda puligi agat oladigani bor. Narxi $750. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarda ham telefon qilib xarid qilishinglar mumkin. Bir kunda 1 gektar, 1.5 gektargacha bemalol yerlarni kultivatsiya qilib, agatini o'tiraveradigan joyi. Bir dona agatni ichiga tushadi, 50, 60, 70 qizig'i yo'q akalar, tushaveradi. Mana. Ishlashlariga gap bo'lishi mumkin emas. Mana endi tortgan agatlariga beta baho berib qo'yasizlar. Videoni nimasini qilib beta like bosib qo'yinglar akalar, mehnatga yarasa. Bu gusinitsamizni yangi do'konimizda shunday olib chiqdik, moyini quyib turib, sizlarga video chiqaraman degan maqsadda moyini quyib dalaga olib keldim, qo'ldan kelgancha ishlashini ko'rsatdim. Agroservis do'konida yana qanaqa texnikalarni olib borib ishlatib sinab berishingizni xohlasalar, kommentga shunday kirib akalar yozinglar, ukam mana shu texnikani yoki boshqa texnikani ishlashini ko'rsatdim deb yozib ketsalar, xuddi o'sha texnikani ishlatib sizlarga tekshirib videosini qilib beramiz. Chunki agroservis o'zi sotayotgan instrumentlarga va matablovlarga 100% ishonadi. Qani yurishlari ham juda ham zo'r.
Endi mana bu tomonda tor agatga ekilgan, razmeri kichikroq. Mana qalampir, balganlarimiz ekilgan mana. Bir qator chiqaman bo'lgan. Shularni ichidan bitta agat olishini ko'rasizlar mana. Ketdi mana. Qalampirimizni ichidan agat olish jarayoni. Bundan 2 kun oldin situatsiya qilib ketganmiz mana. Ko'rishingiz mumkin mana, juda ham zo'r. Olishlari hamma yo'llari cho'kdi. O'rtada. Endi birinchi sob ko'rishimiz akalar, hali legorovkalar to'liq qilinmadi, lekin qo'ldan kelgancha qilib ko'rsatyapmiz. Bundan ko'rsatishimizdan sabab tor joylarga ham bemalol tushadi. Ko'pchilik kommentda ham yozyapti, boshqa joylarda videolar ham qilib chiqishyapti. 7-6 kishi Musinissani o'rnini bosadi deb ko'pchilik yozyapti. 7-6 kishi matablovlarni prosta tak choy namlat oralar akalar, 7-6 kishi qilgan ishdi. Bu qilgan ishni 7-6 kishi umuman qila olmaydi. Chunki bu tor joylarga ham tushadi, 25 sm agatni ichini ham bemalol chopadi. 7-6 kishiga ham yaxshi, yomon emas. Faqatgina bunchalik tor razmer joylarda jinni qiynalib qoladi. Shunisini ham bitta qisni olib qo'y, lekin haydab ketayotgan odamni qaralar, umuman nagruzka tushgani yo'q. Ko'rsada yetalab ketadi. Mana olgan arg'lari. Shunda suvlayini qo'yib ishlatasiz. Bundan chuqurroq bo'lsin ukam desa, hozir haydab ketayotgan ekanmiz, yana bitta botirsa bundan chuqurroqlar. Ekinni qaranglar. Turishini mana bu tomonda ekinimiz qaranglar akalar. Ekinga umuman ziyoni yo'q. Kimga shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, agro servis do'konlaridan optim narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Aytib o'tganimda videoni qadrlab, bitta like bosib qo'ying va sizga qaysi texnikani sinab tekshirib berishimiz qiziq bo'lsa, o'sha texnikani nomini yozing, o'sha texnikani sinab tekshirib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin, qadrdonlar.